Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Bugun men sizlarga Zulfiya Isroilovaning Tingla bulbul nomli she'riy to'plami haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Go'zal qalb sohibasi, sadoqat kuychisi deya nom olgan shoira Zulfiyaning she'riy olami, lirikaning bosh mavzusini muhabbat tashkil etadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Holbuki shoira qo'liga qalam olgan chog'dan boshlab umrining so'ngiga qadar shu pok tuyg'uni ulug'ladi. Sadoqat, vafo, or-nomus, hayo, iffat qo'yinki butun odamiylikni ishq torlarini kuyladi. Shoiraning Tingla bulbul nomli she'riy to'plami ham ayni shu fanosda tug'ilgan. Bulbul sayrar, irmoq kuylar, o'ynar yel, hamma yoqqa nur to'lganga o'xshaydi. Shirin kuyga to'lib ketdi ma'sum dil, sevgi unda yor bo'lganga o'xshaydi. To'xta bulbul, men kuylayin jon bulbul, sen tinglagin qalbimdagi torimni. Bahor desam rashk qilmasin chaman gul, yuragimga kirib olgan yorimni. Men yor sevdim, ishq uradi uyimni. Erka dilning to'lqiniga quloq sol, sen biyronsan lekin mening kuyimni. Ko'rki bo'lgan sadoqatdan saboq ol. Lirik qahramoni yuragiga muhabbat qachon kirib kelgani ma'lum emas, bu muhim ham emas, ammo bu pok tuyg'uni allaqachonlar ko'nglidan o'tkazgani uchun ham dunyoni muhabbat ranglari ila ilg'aydi. Sevgi uni hamma narsani go'yo rost oshkor etib boradi, chunki muhabbat u haq yo'lidir. Shoiraning qalbi, ko'zi bu manzarani faqat ishq mubtalo etgan chin oshiqlarga duch kelgani uchun ham nima yolg'onu nima chin, kim sadoqatliyu kim xiyonatkorligini darrov ilg'aydi. Shoiraning ushbu she'riy to'plamida ham xuddi shunday she'rlar namoyon bo'lgan. Mana shu she'riy to'plamni olib mutolaa etishingizni tavsiya etib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.